gimnastimizning ballarini tushirib yuborishi mumkin. Endi esa vengriyalik Mira Varay. Gimnastika o'yinlari bilan o'z chiqishini boshladi. Xatoga yo'l qo'ydi, ketma-ket ikki marotaba. Yana xato. Ketma-ket xatolar bilan davom etmoqda dastur. Hozir Mira Varayning chiqishi. Albatta badiiy gimnastikada bu harakatlar juda qiyin dastur chiqishda amalga oshirish, ammo Varay qo'rqmasdan o'zining dasturlariga mana shu elementlarni kiritgan. Natija esa xatoga olib kelmoqda. Yakunlashda ham ozgina soniyalarga kech qolganda nazarimizda Mira Varay 2001-yilda aynan 2001-yilda Vengriyada tug'ilgan. Hozirda